Bu yerda mana chiroyli zo'ri bor ekan. Zot qanaqa ekan uni? Doberman. Doberman. Yoshi qanaqa yoshi? 7 oylik Doberman. Sifati zo'r mana. Narxi qancha ekan narxi? 1 million. 1 million so'm. Telefon nomeri aytamizmi? 95. 95lik 94. 94lik 097. 097 05 50. 05 50. Namangan shahri manzil. Yangi Qo'rg'on. Yangiqo'rg'on. Aloqaga chiqarasizlar akalar. Bu yerda mana ovcharka bor ekan. Bu немецкий ovcharkami? Qanaqa? Zoti. Zoti boshqacha ekan. Zoti zo'r ekan. Odamga o'rgangan ekan. Narxi qancha buni? 200 dollar? Aha, 200 dollar ekan. Telefon nomeri aytamizmi yo shart emasmi? Shart emas, a? Gap yo'q mana. Bu yerda mana zo'ridan bor ekan yana bitta. Zot qanaqa ekan buni? Qaysini opa? Mo'g'ul iti ekan mana. Mo'g'ul toza iti. Bo'ldi, xo'p, bugun xo'p. O'sha 2 yosh bola degan ekan. Narxi qancha? 1 million. 1 million so'm kam bu. Telefon nomeri aytamizmi, shart emasmi? Shart emas, a?